Assalomu alaykum. Transformers onlayn maktabiga xush kelibsiz. Sizlar bilan biz o'tgan darsda ikkinchi spreyddan foydalanish, ya'ni mushukchamiz kuchga teginganda o'z yo'nalishini o'zgartirish degan mavzuni o'tgan edik. Bugungi darsimiz shundan iboratki, biz nafaqat mushukchamiz endi kuchga teginganda o'z yo'nalishini o'zgartiradi, balki o'sham kuchga teginganda mushukchamiz ovoz chiqaradi va siz bu chiqargan ovozni faqat eshitib qolmasdan, uni ko'rish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Ya'ni quyidagicha narsani o'rganib olamiz. Mana ko'rib turibsizki, mushukchamiz har safar kuchga teginganda ham yo'nalishni o'zgartirmoqda, ham shunga mos ravishda ovoz chiqarmoqda va bu ovozni siz faqat eshitib qolmasdan, ko'rish imkoniyatiga ham ega bo'ldingiz. Ya'ni mushukchamizning dasturi quyidagicha tuzilgan. Mana ko'rib turibsiz. Bu tayyor tuzilgan darslik. Biz esa bugungi darsimizda sizlar bilan xuddi shu dasturni kuchukchaga ham tuzib chiqamiz. Ya'ni bizga buning uchun hodisalar menyusidan bayroqcha bosilganda, boshqaruvchi menyusidan har doim va agar bo'lsa bloklari, sezgirlik menyusidan esa ga teginganda blok kerak bo'ladi. Buni mana bu joyga joylashtirib olamiz va harakatlar menyusidan 10 qadam yurish, 15 darajaga burilish, agar devorga urilsa qaytish bloklari kerak bo'ladi va ko'rinishlar menyusidan salomni 2 soniya aytish, ovoz menyusidan esa dok 1 ni ijro etish bloklari kerak bo'ladi. Mana ko'rib turibsizki, biz kerakli bloklar barini olib joylashtirib oldik. Endi ba'zi joylarga o'zgartirishlar kiritib olishimiz kerak. Ya'ni hech qachon kuchukcha mushukchani ko'rganda salom deb aytadimi? Bu faqatgina multiklarda bo'lishi mumkin. Bizniki ham endi nima bo'lganda ham dastur, lekin baribir salom degan so'zni o'rniga biz wow degan so'zni qo'yib olamiz. Va 2 soniya juda ham ko'p bo'lgani uchun uning o'rniga yarim soniyani qo'yib olamiz. Va kuchukchamiz har safar mushukka teginganda yo'nalishini qanchaga o'zgartirish kerak? 180 gradusga o'zgartirish kerak. Ya'ni mana bu darajani ham 180 ga o'zgartirib olamiz. Endi buni bir sinab ko'raylik. Ko'rib turibsizki, kuchukchamiz negadir mushukchaga teginganda yo'nalishni o'zgartirmayapti. Bu nimadan deb o'ylaysiz? Buning sababi mana bu yerda biz aynan spreyd 1 ga teginganda degan narsani qo'ymagan edik. Shuning uchun ham o'tib ketdi. Mana endi to'g'rilandi va qaytadan tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizki, dasturimiz to'g'ri ishlamoqda. Endi sizlarga, o'zlaringizga topshiriq. Birinchi darsda uyga vazifa sifatida sizlarga bergan esingizda bo'lsa, mushukchamiz ixtiyoriy yo'nalish bo'yicha harakatlansin degan edik. Bu topshiriq ham shunga yaqinroq. Agar o'sha uyga vazifani to'g'ri bajargan bo'lsangiz, hozir buni qiynalmasdan ham qila olasiz. Ya'ni avvalo o'lchamlarni bu yerda hozir mana kuchukcham 90 mushuk esa 100 da turibdi. Siz ikkalasini ham o'lchamlarni 50 ga kichraytirib olasiz va kuchukcha joyida harakatlanadi ikkita devorning orasida va faqatgina mushukka teginganda ovoz chiqarsin va bu ovozni biz ko'raylik. Mushukcha esa betartib harakatlansin, ya'ni har xil burchaklarga qarab bir joyda turmasdan, xuddi birinchi topshiriqning, ya'ni birinchi darsning uyga vazifasidek. Mushuk betartib harakatlanaveradi, albatta devorlardan chiqib ketmagan holatda va kuchukka teggandagina u ovoz chiqaradi va yo'nalishini o'zgartiradi 180 gradusga. Kuchukcha esa yo'nalishini o'zgartirmasin. Shu ikki devor orasida harakatlanaversa, faqat mushukka teggandagina wow degan ovozini chiqarsin. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Sizlar bilan Abdurayev Ikromjon bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.